Hey, hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan ingliz tilini nuldan o'rganish darsimizni 5-sinfini o'tamiz. Bu darsimizning nomi to be. To be deganda ko'pchilik to be'ni yaxshi tushunadi. Endi ingliz tilini o'rganayotgan insonlar, boshlang'ichlar ham to be o'zi unaqa qiyin emas. Lekin ba'zilar maktabda yoki bo'lmasa universitetda yoki boshqa joyda to be degan so'zni ko'p eshitgan, lekin o'zi yaxshi tushunmagan nimaligini. To be o'zi nima? To be ni tarjimasi nima o'zi? To be o'zi bo'lmoq degani, bo'lmoq degan ma'noni bildiradi be so'zi. Lekin bu to be ni 3 xil ko'rinishi bor. Birinchisi am, ikkinchisi is, uchinchisi are. Am, is, are. Shu 3 xil ko'rinishda 3 xil shaxsga nisbatan to be fe'li ishlatiladi. To be fe'lini qanaqa ishlatilishini va qaysi shaxslarga ishlatilishidan oldin men sizlarga kishilik olmoshlari haqida gapirmoqchiman, ya'ni olmoshlar haqida. Ya'ni o'sha bizlar biladigan I, men, you, sen yoki siz, he, she, it, u. He o'g'il bolaga nisbatan, she qiz bolaga nisbatan, it bu o'sha jonsiz yoki jonivorlarga nisbatan. Narsalarga, predmetlarga nisbatan ishlatiladi. Buni bilsangiz kerak. Endi bilmaydiganlar uchun men buni aytaman. Hamma narsani bilmaydiganlar uchun aytaman. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar. Xo'p. Endi bularni hammasiga hozir turlaymiz, ya'ni o'sha MSR'ni I, you kelgan kishi itga nisbatan qo'yamiz, joylashtiramiz. Kishilik olmoshlari o'zi ikki xil bo'ladi, ya'ni birlikda keladi va ko'plikda keladi. Hozir men aytganim, ya'ni I, you kelgan kishi itlar bular birlikka nisbatan ishlatiladi, birlikka nisbatan emas, birlik shaklida ishlatiladi. Ko'plik shakllari buni I-niki, we, you-niki, you o'zi, kishi itniki they hisoblanadi. Nimaga buni tushuntiryapman? Chunki to be ni qanaqa qilib ishlatishi bizni mana shuni bilib olganimizdan keyin tushunib olishimiz kerak. Endi qaranglar. Birinchi shaxs bu I va we, to'g'rimi? Ikkinchi shaxs you. Ikkalasi tarafda ham you, you. Uchinchi shaxs he, she, it va they. Endi to be ga keladigan bo'lsak, to be da am, is, are bor edi. Am ni biz birinchi shaxsga nisbatan ishlatamiz, ya'ni birinchi shaxs birlikka, ya'ni I ga nisbatan ishlatamiz. Misol uchun I am a teacher. I am a teacher. Men o'qituvchiman. Tarjimani ahamiyat bersanglar, I am a teacher, to'g'rimi? I am a teacher. Bu yerda sizda savol bo'lishi mumkin, am qanaqa ma'no beryapti bu yerda? Qanaqa tarjimada o'zbek tiliga tarjima qilsak qanaqa ma'no bo'ladi deb sizda savol bo'lishi mumkin. I am a teacher. Men o'qituvchiman. Bu yerda o'qituvchi bor, I bor, lekin tushunmayapman men nima bo'layotganini desanglar, o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, o'sha am hozir bu yerda mana qanaqa ma'no beryapti, ya'ni qo'shimcha ma'nosini beryapti. Men o'qituvchi man, ya'ni oxiridagi o'qituvchi man degan qo'shimcha am ni ma'nosini beryapti. Bu qo'shimcha ma'nosida keladi bizning o'zbek tilimizda. Qolgan to be fe'llari ham xuddi shunaqa. Misol uchun he is a teacher, u o'qituvchi. You are a teacher, sen o'qituvchisan, misol uchun, to'g'rimi? Farqi yo'q. Ular o'qituvchilar. Ko'rasizlar, you bilan they-ga nisbatan men are to be sini ishlatyapman, lekin he, she, it-ga nisbatan, ya'ni uchinchi shaxs birlikka nisbatan biz is to be fe'lini ishlatamiz. Uchala shaxs ham ko'plikda kelsa, ya'ni we, you, they-ga nisbatan biz are ni ishlatamiz. I-ga nisbatan am ni ishlatamiz. He, she, it-ga nisbatan esa is-ni ishlatamiz, ko'rib turganingizdek. Ya'ni ko'rib turganingizdek kishilik olmoshlarini ko'plik shakliga hamma birinchi shaxsga ham, ikkinchi shaxsga ham, uchinchi shaxsga ham biz nimani ishlatar ekanmiz? Are to be sini ishlatar ekanmiz. Lekin birinchi shaxs birligiga I-ga nisbatan faqatgina am ni ishlatamiz. Am faqat I-ga nisbatan ishlatiladi. Lekin uchinchi shaxsga biz is ni ishlatamiz. Ya'ni he, she, it-ga nisbatan. Endi qaranglar, yana men bitta misol keltiraman. My name is Farhod, misol uchun, to'g'rimi? My name is Farhod. Endi sizlarga men savol beraman. Kommentariyada yozinglar, hoziroq pauzaga qo'yib. Nima uchun my name is da is kelyapti?
Nima uchun? Bu sizlarga hozir savol. Shuna pauzani bosamiz, kommentariyaga yozamiz. Agar kommentariyaga yozib bo'lgan bo'lsangiz, tabriklayman. Agar siz my name is ni name-ni uchinchi shaxs deb hisoblayotgan bo'lsangiz, ya'ni name bo'tdi o'zi bu bir narsa sifatida kelyapti. Ya'ni shu nima deydi? It. It bor-ku, o'shanga teng bo'lib kelyapti. Uchinchi shaxs ma'nosida kelyapti. Uchinchi shaxs ma'nosida uchinchi shaxs birlikda kelgani uchun bizga izni olamiz. Xullas shunaqa gaplar do'stlar. Ana endi qaranglar. Hozir men sizlarga tushuntirib berdim kishilik almoshlari bilan qanaqa kelishini, tubini qanaqa kelishini. Mana endi sizlarga so'roq shaklida, ya'ni so'roq, inkor va passiv shaklda kelishini tushuntiraman. Ingliz tilida o'zi uchta shakl bor, umuman olganda o'sha bizning o'zbek tilida ham hamma tilda bor. Ya'ni affirmative yoki positive, ya'ni darak gap, negative inkor gap va question. Bu uje so'roq gap. Endi qaranglar. Mana shu tuzgan to be fe'lim bu yerda so'roq va inkor va darak gaplarda qanaqa keladi? Darak gapda qanaqa kelishini biz tushundik, to'g'rimi? Ya'ni affirmative da o'sha I am a student yoki I am a teacher, you are a teacher misol uchun. Endi so'roqqa aylantiramiz. Misol uchun you are a teacher, to'g'rimi? You are a teacher. Sen o'qituvchisan. Shuni so'roqqa aylantiramiz. So'roqqa aylantirayotganimizda to be har doim oldinga chiqadi. Ya'ni gapni boshiga to be ni qo'yamiz. Are you a teacher? Sen o'qituvchimisan. Mana shunaqa so'roq gap kelib chiqadi. Qolgan to be fe'llarda ham xuddi shunaqa. He is a teacher bo'lsa, is he a teacher? They are teachers bo'lsa, are they teachers bo'ladi misol uchun. Tushunasizmi? Ular o'qituvchilarmi? U o'qituvchimi? Endi inkor ma'nosini oladigan bo'lsa, inkorga biz not qo'yamiz. Not o'sha inkor ma'noni beradi. Misol uchun I am not a teacher. Men o'qituvchi emasman. You are not a teacher. Sen o'qituvchi emassan. He she is not a teacher. U o'qituvchi emas. Ko'rasizlar, inkor shaklida qanaqa keladi. Do'stlar, o'ylaymanki, to be fe'li sizga tushunarli bo'ldi. Bizani Telegram kanalimizga o'tinglar. Telegram kanalimizda mana shu to be fe'liga doir konspekt yuboraman va undan tashqari mashqlar ham bo'ladi. Kirib, bemalol o'sha Telegram kanalimizga a'zo bo'lib, Telegram kanalimizdagi o'sha bepul materiallardan, ya'ni konspektlardan foydalanib, ingliz tilini biz bilan birgalikda o'rganishingiz mumkin. Bundan tashqari mana o'zimni shaxsiy YouTube kanalim ham bor. Unga ham qarab qo'yinglar. Pastda opisaniyada ssilka bor. Yoki bo'lmasam Farhod Hakimov deb qidirsangiz ham YouTube'da chiqadi. Shaxsiy YouTube kanalimda ham har xil ma'lumotlar berib boraman. English Focus kanaliga ham obuna bo'lishni unutmang, agar hali birinchi marta kanalimizga kirayotgan bo'lsangiz. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakim bo'ldi. Qisqacha mana shu 5-chi darsimiz shunaqa tartibda o'tdi. O'ylaymanki, do'stlar sizlarga juda ham foydali bo'ldi. Nima deb o'ylaysizlar? Bu format yaxshimi? Sizlar uchun zerkarli emasmi? Men uchun qanaqadir sal zerkarliroq tuyulyapti. Endi sizlar bilmadim qanaqa o'ylaysizlar. Yoki doskaga o'tamizmi? Doska mana bitta qaranglar. Bitta doska bor. Xohlasanglar, mana shunaqa doskaga o'tib, doskada men uchun turib beraman. Menimcha endi bu o'zingizlarning fikringlar. Mana shunaqa kamera qarshisida mana shunaqa format yaxshimi yoki bo'lmasam doskada yozib tushuntirganim yaxshimi? Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar darslarni. Agar doskaga o'ting, doskada qulay edi bizga desanglar, doskaga o'taman. Xullas, bye bye.